Barchaga salom, do'stlar. Men sizlar bilan Craft Game. Bugun biz sizlar bilan birgalikda Karon Killer bilan One Block o'ynab maza dam olishga harakat qilamiz, do'stlar. Qulay joylashib oling, biz videoni boshladik. Bir-biriga urib bo'lmaydi ekan. Salom, do'stlar, men sizlar bilan Karon Killer va Craft Gamer bir sizlar bilan Do'stlar, biz sizlar bilan один blok o'ynaymiz. Ketdik. Ketdik. Men bu o'yin один blokda o'ynaganman. Ye, tushib ketdim. Ye, mayda tug'ildim. Kravat qo'yib qo'yishimiz kerak, bo'lmasa mana shu yerda tug'ilaveramiz. Qoching. Siz yig'ib berasizmi, oğlum? Qochib turay. Men kattalashtiraydi. O'qiychi. O'qish shart emas. Obuna, men sizga bloklar tashlab beraman, siz kattalashtirib solibdimi, to'xtang. Oching. Faqat sizga beryapti-yu. To'g'ri, qo'y, sekin, sekin, aytib qo'y. Faqat sizga paytani. Qo'y, tushirib yubordingiz. Harakat qilaman. Men qilmadim. Tosh davri, ya'ni taxta davri demoqchim. San oldin Men oling, ey, blokni oling. Oling, siz anaqa qiling. Tushib ketadi. Kattalashtiring. Taxta, birinchi taxtamiz topshiriq bajarildi. Ikkinchi topshirig'imiz ham bajarildi. Ovqat muammosidan endi eshitmaymiz. Qoch! Urib bo'lmasdi, urib bo'lganda rosa urardi. Urib bo'lmadi. To'g'ri, do'stlar, bir bo'ldi. Ne oldu? Ne bu haligi? Urma! Uzr. Urib o'ldirib yuborsam-da. Bunday turing, bunday turing, menga o'xshab turing-da. Yo'q. Turing, yo, ishlat qilma. Turingchi, o'xsharmikan? Qarang, o'xshamaydi ekan. Chekib ketar ekan. Men keling. E, qo'yib yubordim taxta. Qoching, qoching! Qoch! Sizlar bilan qaranglar, boshladim. To'g'ri bo'lyapti. Zo'r. E, meni basharam ko'rsin, og'zini ochib qo'y. Vau, vau! Ha, bir kaskad boshga o'xshab turibsiz. E, qada, meni garim deyishadi. Yigitga borganmisan? Voy! Ne qo'yadi? Qatiring, jicha kattalashtirib olaylik. Qoching. Davay, hozir kelamiz. Bo'ldi, davay. Qoching. E, qoching, kirkan bor meni. Qoching. Qoching, men kirkan bor. Namuncha bu katta dedi. Qoch! Uzr. Tovuq, sekin chekkaroq qo'yib yubor. Endi bizga lapata kerak bo'ladi. Qarang. Yo, Hodalik. pocho. Qarang, hodalik qarang. Asab keti. Asab urush iloji bo'lganda urib yuborardim. Trap gamer. Tepamda kim yozilib turibdimi? Hı? Tepamda kim yozilib turibdimi? Siz 3400 kesdik. Qoching, ey. Qoching. Qoching. Ey, men kalayman. Faqat sizga tushyapti-yu, kavlaganim bilan. Qoching. Qo'yishdan. Tosh davri. Mol chiqdi. Qo'y chiqdi. E? Qanaqa tushib ketdimi? Qo'yni ham tushirib yubordi. Gar. Qo'y qo'limga tushdi. Xullas, kalom E? o'rniga biz qoldik. Joyi jannatda bo'lsa, oxirat obod bo'lsa. Ertaga E? ketdimi? Nimaga men janasa deb anaqa qilyapsan? Men o'zim kattalashtiraman. Endi lapata bir bolalar yo'qmi? Yo'q, o'zimga. Topib ko'ring, Yo'q, o'zimda topib yo'q, qarayman. Qarama. E, urma. Yurayib turib. Mana U как раз. o'ldirdingiz. Urg'ularni olib qo'ying, kerak bo'ladi. Mana shunday qilamiz, bunday qilamiz. Bu oddiy One Block'da ikkinchi qismini chiqishni xohlasanglar, like bosib, kommentariyada ikkinchi qism bo'lsin deb yozib olsanglar bo'ldi. Biz ikkinchi qismini sразу olamiz. Mana shu videomizga 10 ta like yig'ib beringlar, короче. To'g'ri, g'alati eshitiladi. Lekin bari Gadaymiz. Işte hamma 4000 ta yig'adigan bo'lsa. Eslatma, biz gadaymiz. Qoching, qoching. Ye, echki. Echki go'sht harom yo'qol. Echki go'sht harom? O'zingiz haromsiz. Kim aytdi harom deb? Yana anaqa qilay. Harom. Bilmasangiz gapiring. Yig'ilamiz. Qoching, bobo. Anaqa лопата man, qoching. Qoch. O'ldirib yuboradi. Obuza qochib beradi kali. Obunachilar zerikyapti lekin. Tovug'imiz rosa boqaman man. Tovuqsiz yashay olmayman. Ularni ko'paytiramiz, tushundingizmi? Ehtiyot qiling. Ularni ko'paytirmasak bo'lmaydi. To'g'risi anaqada go'sht to'yimli bo'ladi. Ye, tosh davri. Tovuq birov Tovuq ham Craft Gamer nima? Tovuq ham tovuq tushib ketsa yoki Ha. biror narsa bo'lsa nima qilasiz? Nima qilaman ayting? Voy ko'p! Hayır. Voy oyog'ing qo'ling. Ashta qilaman tovuq tushib ketsa. Ay, iflos. Voy! Voy iflos Craft. Asab yo'qoling. Qo'pol. Yaxshisi yo'q ekan. Ko'p bekardan ketdi mana u narsalar. Ha, tovuqni ham tushirasizmi ya, tovuqni ya. Ey! Mana! Voy. Ha, obunachilar qizig'i bo'lishi kerak bu videolarimiz. Bilmayman deyapti. Bu. To'g'ri yo'qlanyapmizmi? Ye, qarang, mana qarang, ye. Ay, yana bitta yiqitadigan bo'lsa. Qorami? Men yiqitmadim. Ha, yiqitdingiz. Men yiqitmadim. O'zi yiqildi. Qorami? Kim men bu yoqqa kattalashtiryapti? E bu suvsiz o'tdi. Menga ham bering, yashamas ekanda, siz borib turing. Men bo'pti. Men log'dan ikkalamiz kattalashtiraylik men. Men 11 ta. Beravering. Oling. Men Mana berib qo'ydim. Hozir ikkimiz do'stlar. Men o'y tashlab qo'ydim lekin. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Baribir sizga beraman. Kattalashtiryapman, tushib olmasligi tushdi. Bar omad yo'q, men o'zim olaman. Bitta aytib qo'yay, Transformerga obunachilari meni ovozim qiz bolalarni aytib qo'yay. E, kimni o'g'il bolamisan deb aytdimi? Bittasi qiz bolamisan, o'g'il bolamisan deb yozibdi. Men qiz Kim? bolaman aytib qo'yay. Yemo, Men bekor ovozim bekor. xuning yosh bolaniki eshitilishi mumkin, katta qizman. G'alati qiliqlar qilishim mumkin. E'tibor bermaysizlar. O'zi ovozim telefonlarda ovozim Necha yoshligi sir, necha yoshligi sir. Shunaqa ovozim eshitiladi. O'g'il bolalarga o'xshaydi. Yo! Нормально narsalar. 64 ta. Menga kerak narsalar bular. Opa, o'zing daraxt berib turing, anaqa yetmay qoldi. Yo'q. Berib turing. Ko'p hali. Berasizmi? Mana beraman. Nima? Yarmini bering, 32 Mana tani. gullatib 32 tani, 32 tani yarmini bering. Ezib turing. Bu emas. Bu tepadagi. Tepadagi. Ha, bo'laveradi bu ham. Bu ham bosh kerak o'zi aslida menga 32 ta. Ber 10 dan ham ber. Voy, pa. Bering. 30. Ikkita. Bering. Ha. Buni o'yta tashlang. Ha, Voy, beparas. 32 tani bunday qilib turib, mana bitta tashlasangiz beradi. Ay, tavba qildim, odamlarga. Ya, oqdan ham bering. Oqidan ham bering, 64 ta sizda. Ezib turing oqidan. Oq Oq berdim. 4 dona berdingiz. 32 ta bering. Ikkalamiz teng ishlataylik. Nima qilasiz? Siz nima qilasiz shunchasini? Bering, uy qurib turaman ikkalamizga, bering. O, nariroq. Hamma daraxtlarni bering, men uy quraman. Bunday Men uy quraman, hamma daraxtlarni bering. Rosa Nima? ikkalamizga ikki qavat qilib uy quraman, berib turing. O'zim qulaman, men o'zim qulaman. Men o'zim uy quraman. Bering, давай. Yo'q. Bering. Qani endi? Ber. Ber dedim. Uxladi. Ber. Yeysan kaltak, ber. Ur. Ur давай. Yo'q, aralashmay tursin. Urma! Bu mening olim. Ey, senlarmaydi. Man nima oldi o'zi, man bilmadim nima olganimni. Ular o'zim uchun, men o'zim uchun narsalar qilib, нормальный kadrlar to'qqa tiqdi. Sen ham yo'qol, seni ham uraman. Ursangiz yomon kaltak. Nima? Bu echki qalay nima berdi? Hech nima bermadi. Ey xudoyim, ey. Kirkan bor. O'zimniki bor. Men ketdim. Men o'zim uy quraman. Oldi uyim oldiga yaqinlashmang. Nima? Ha, yo'q, aytganingizdan keyin nima? O'zingiz uy quryapsiz. Hı? O taxtalar bermazdi. Shunda siz meni tashlab ketmoqchisiz. U yoqqa o'ziga boshqa uy qurib olaveradi. Faqat hozir bo'pti. O'zingiz rozi bo'lmadingiz. Hali hammasi o'tmish. O'tmish. O'tkinchi. Hammasi o'tib Gapimni ketadi. yodlab olib ko'p yo'q. Nechta? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 6. Bo'pti, 7 давай, 7. 8, 9, 10, 11. Yurishim qaradi. Sekin ixchamgina o'zimga mos uy bo'lsa bo'ldi. Men baribir bitta o'zim yashayman bu yerda. O'zsana. Kichkinagina uycha. Ja unchalik kichkinayam emas edi-yu. Endi yig'ishtirib chiqamiz, iloji yo'q u. O'sha Hozircha нормальный, bu yoqqa ferma Voy. bu tomonga men uy quraman. Ushlamayapti mana. Voy, ip. U ushladi. Qorram ushlamadi yana. Yig'ib qo'yadi. Hozir do'stlar zo'r uy qurib beraman. Bolalar hali ham qalyapman. 56 sekund qolganda o'chirdim. Karaokeda video bersa ozgina o'chiraman. Uni olib uyimizni qurib Like olish bosib kerak. bo'linglar do'stlar. Qacha harram bashara. Uyimizni ozgina qurib oling. Ey, Ne? nima bu? Bilmayman nima ekan. Ha, iplar ovoz. Yosh davrimizcha. Bo'lib qoldi. Kallam ishlab qoldi. Ye? Voy! Tosh davri. Tosh davri aytdim. Nimaga bedrock bo'lib qoldi? Tosh davri keldi. Давай. И what the hell? Tezroq keling, tosh kalaymiz. Ey, qani? Qani mana? Qoching, yana turibsiz u. İşte Qoching. Nima bo'lyapti? Tosh davri boshlanadi, tosh davri. Yana o'zi tushirib yubormang adashib. O'rab qo'yaymi? 7 sekund qoldi. 5 4, 4, 3, 2, 3. 1, 0. Yo. Gal. Tosh. Omad tilayman. Birinchi toshimiz simiz. Obistan. Ey, uyingizni bitirib qo'yaymi? Bitirib qo'ying. Kelma uyim.